Ma'lumotlarga qaraganda mamlakatimizda yaratilgan qulay ishbilarmonlik muhiti natijasida tadbirkorlar safi yanada kengaydi va ularning soni bugungi kunga kelib 230 mingga yaqinlashib qoldi. Poytaxtimizda o'tkazilgan ochiq muloqotda ham aynan mazkur soha rivojiga bag'ishlangan qator masalalar muhokama qilindi. Hozir unda ishtirok etgan muxbirimiz Nilufar Farhodova bilan bog'lanamiz. Nilufar, marhamat, efirdasiz. Rahmat. Tadbirda nafaqat sohaga tegishli davlat tashkiloti xodimlari va biznes olamining malakali vakillari, shuningdek o'z faoliyatini boshlagani ko'p bo'lmagan yosh tadbirkorlar ham ishtirok etishmoqda. Ayni paytda esa yonimda ulardan biri Murod Namozov yonimda turibdilar. Murod, avvalambor o'zingizning faoliyatingiz to'g'risida qisqacha ma'lumot bersangiz. Asosiy yo'nalishimizda bizlar tadbirkor, yosh tadbirkorlar bilan ishlaymiz. Ularni biznes boshlashdagi birinchi boshlayotganda nimaga e'tibor berish kerak? Qanaqa xatolar qilish kerak emas? Nimalar qilsa muvaffaqiyatga erishish tezlashadi? Shu yo'nalishlar bo'yicha biz asosiy o'zimiz master klasslarimizdan o'tkazib boramiz. Rahmat, navbatdagi savol. Nima deb o'ylaysiz, ya'ni ushbu tadbirning siz kabi yosh tadbirkorlar uchun qanchalik foydasi bo'lmoqda? Yosh tadbirkorlarga juda ham katta foydasi bo'ladi. Bu tadbirdan olgan eng katta yutuqlarimizdan biri bu network, ya'ni yangi tanishlar orttirish. O'zimizga o'xshagan yosh tadbirkorlarimiz bor, boshlagan tadbirkorlarimiz bor. Ulardan juda ham katta ma'lumotlar olamiz. Keyin to'g'ridan-to'g'ri, masalan, partiya a'zolari bilan, deputatlar bilan, ular bilan to'g'ridan-to'g'ri uchrashuv. Undan tashqari, eng katta yutug'imiz bu O'zbekistondagi muvaffaqiyatga erishgan tadbirkorlar bor. Savollarimiz bor. Xudo xolasa shu savollarimizga javob olish maqsadida kelganmiz. Bergan javoblaringiz uchun sizga kattakon rahmat. Nilufar Farhodova va Sarvar Yusupov O'zbekiston onlayn informatsion dasturi uchun.